Assalomu alaykum. O'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0 dan video darsliklarim to'plamining 17-chi darsiga xush kelibsiz. Oldingi darslarimizda biz sizlar bilan verbs, fe'llar mavzusini boshlagan edik va bugun uni davom ettiramiz. Ya'ni esingizda bo'lsa, biz avvalgi darslarimizda mana shu fe'llar verbs mavzusini iki qismga bo'lib olgandik. Ya'ni umuman bu ingliz tilida fe'llar mavzusi juda ham muhim mavzu hisoblanganligi uchun uni guruhlarga bo'lib o'rganishimiz lozim. Umuman olganda ular juda ham ko'p. Shuning uchun ularni turli xil guruhlarga bo'lib o'rganmasangiz, yaxshi o'zlashtira olmaysiz. Shuning uchun azizlar va biz sizlar bilan ham mana shu ishni qildik. Ya'ni eng avvalo fe'llarni o'rganayotganimizda birinchi bo'lib qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu ularni asosiy va yordamchi fe'llarga bo'lib o'rganish. E'tibor qilsangiz, mana biz ularni bir qancha darslarimizdan buyon o'rganib kelyapmiz. Ya'ni asosiy fe'llar bu mustaqil fe'llar. Ular gapda mustaqil harakat qila oladi. Ya'ni o'z tarjimasiga ega bo'ladi. Yordamchi fe'llarda esa bunday qobiliyat yo'q. Ular tarjima qilinmaydi va faqatgina mana bu asosiy fe'llarimizni qanday bajardik? Qay tariqa bajardik? Qachon bajardik? Necha marta bajardik? Ish harakatimiz qanchalik davom etdi? Mana shularni aniqroq gapirishda bizga yordam berishadi. Ular esa ingliz tilida atiga 5 tagina va mana shu 5 tasidan 3 tasi asosiy fe'l bo'lib, mustaqil fe'l bo'lib harakatlana oladi. Ya'ni yordamchi fe'llarimiz ingliz tilida bu to do, qaysini biz ko'rib chiqdik? To be, uni ham ko'rib chiqdik va bugun ko'rib chiqadiganimiz to have, ega bo'lmoq yordamchi fe'li. Lekin u yordamchi fe'l bo'lganda, bilasiz, o'zining ega bo'lmoq tarjimasini yo'qotib qo'yadi. Keyingisi esa faqatgina future, kelasi zamonlarda ishlatiladigan will va modal fe'llari. Ular haqida esa keyingi darslarimizda gaplashamiz inshaalloh. Bugun esa biz sizlar bilan to have, ega bo'lmoq fe'lining hozirgi, o'tgan, kelasi zamondagi shakllari va aynan olmoshlarimizga mos shakllari haqida gaplashamiz. Demak, diqqat qiling. Hozirgi zamonda, ya'ni present zamonida to have fe'lining ikkita shakli bor ekan. I, men, you, sen, siz, sizlar, we, biz, they, ular uchun have shakli bor ekan. Uchinchi shaxs birlikda uchun esa has, ya'ni he has, she has, it has shakllari bor ekan. Demak, I have, you have, they have, we have, he has, she has, it has ko'rinishida ishlatar ekanmiz hozirgi zamonda. O'tgan zamonda esa uning atiga bittagina shakli bor. Ko'rib turibsiz? Past, o'tgan zamon. Va bu had, I had, menda bor edi, you had, senda bor edi, it had, unda bor edi, we had, bizda bor edi, they had, ularda bor edi, he had, ishlatdim, she had, unda bor edi va hokazo. Kelasi zamonda esa albatta ta'kidlab o'tganimizdek will yordamga keladi va u dan keyin biz have ni qo'ysak bo'ldi. Ya'ni masalan deylik, menda marker bor demoqchi bo'lsam, aynan hozir I have a marker deyman. Menda marker bor edi demoqchi bo'lsam, I had a marker deyman. Menda marker bo'ladi demoqchi bo'lsam, I will have a marker ko'rinishda ishlataman. Lekin unda bor demoqchi bo'lsam, shakl o'zgaradi. Ya'ni he has a marker. Unda marker bor edi desam, xuddi I'ga o'xshab had ishlatiladi.
He had a marker. Kelasi zamanda ham hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Ya'ni I will have deganimdek, he will have a marker deb gapiraman. He will have a marker soon, maybe. Okay, dears, I hope the topic is clear. O'ylaymanki, bugungi mavzuchamiz ham sizlarga juda ham tushunarli bo'ldi. Va ularni to'g'ri qo'llashni boshlaysiz. Azizlar, mana bularni adashtirib yubormang. Ya'ni I uchun has, he uchun have shakllarini ishlatib qo'ymang. Okay? Good. I'll see you in our next class. Goodbye.